Yoshlar og'ir judolik. Итальянский bidanamiz olamdan ko'z yumdi. O'zimizni yovvoyi bidanlarga qoldik. Tuppa tuzi sayrab turadi obunachilar, mana o'rni bilinyapti baribir. Mana shu ilinib turadi. Tuppa tuzi sayrab turadi, qo'qqis o'tib qoldi. Endi nima qilamiz? Endi Allohning aytgani bo'lar ekanda. O'zimizni bedanlardan qo'ymasin deydi. Lekin tog'amiz addi shu подарка bergandi. Men undoq bo'ldi, bilmam. Vaqtida don suvlarni berdim. O'tib qoldi. Ola qayda? Kayfiyat ko'tayli ertamanda ochilgani qayli. Shunday quyib yuborgan. Odam tomosha qilib bahrdil ochiladi. Qarang. Mana xudo xohlasa olmalarimizdan gulladi. Og'zimiz olmaga tegadigan bo'ldi. Mana bu ham gulladi. Obunachilar. Bodamlarimizdan. Yomon og'zi ochiqda bundan bu. Joning sog' bo'l. Yerga yaqin tapalaqda, öyle. O'chkaroqqa kirish, maza qilib yeyishmaysanmi? Kir. O'chkaroqqa kirishgan. Kir. Kir, uzun uzundan bor tortib tortib yeyishmaysanmi? O'zingni qiynab yerda qilmasdan. Bulardan ham xudo xohlasa bir partiya bosirish planim bor. Hozir mana kulis tug'yapti.